Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning dushanba kuni 2-yanvar 2023-yil. Bugungi videomizda terak mahsulotlari haqida bo'ladi. Mana qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Bu yerda mana shu mahalla polni terak bilan shug'ullanishadi ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Bu tomonda ham polni terak ikkala yon, orqa tomonda ham polni, ya'ni terak purush akalarimiz ekan. U ichkarida ham teraklar bor ekan. Ya'ni mahallalar ichlarida ham teraklar bor ekan. Manzillari Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Katta Qashqar qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini Sallohaga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Hurmatli obunachilar, terak nihoyatda sirob, tanlash imkoniyati ham ko'p, ham narxlari solishtiramiz. Ya'ni boshqa joylardan ham teraklarni syomka qilganman. Narxlarni solishtirib ko'rib, ma'qul kelsa kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Hurmatli obunachilar. Aka, bular bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, uzunligi nech metr? 5 metr. Nimalikka bu? To'sin. Uy to'sin. Aha, endi o'lchashni imkoniyati yo'q, uy to'sin, baquvvat uy to'sin ekan-a. Narxi qancha? Iloji boricha sotilishi nech to'rasa aka? 185 ming tanlab olishi. Shundaymi? Tanlab olishi. Bir 10 ta 20 ta olganga kelishtiriladimi? 5-10 ming kelishtiriladi. Kelishtiriladi. Transportlar bormi keyin? Bor, bor. Hamma yo'q. Hamma yo'q bor. Yo'ldaqa bor beradi. Mana bularichi aka. 4,5 metrlik uy to'sinlar-a? Narxi 130 ming. 130 ming so'm, hurmatli obunachilar. Xo'sh, bunisichi 4 metrlikmi aka? 4 metrlik. 4 metrlik baquvvat to'sinlar ekan-a. Bular qanchadan? 150 ming. Bir donasi 150 ming so'm. Bu ham albatta kelishtiriladi, hurmatli obunachilar. Ko'proq olinsa bular aka. Bular 20 ming. Yo'q, nimaga ishlatiladi? Sinchga ishlatiladi. Strapilaga ham ishlaveradimi? Maydaroq. Maydaroqmi? Narxi qancha? 25 ming. 25 ming so'm-a? Strapilaga juda kichkinaroq ekan, akamiz aytishi bo'yicha sinchga, kashak-pashakka ishlatiladi, tushunarli. Mana bularchi ekan. Bular 4 metr strapil. 4 metrlik strapilaga ekan. Ha-ha, narxi? 35 ming, 40 ming. 35 ming so'm. Ha-ha. Bularni endi nima qilasiz shekilli? Archib qo'yiladi. Xo'sh, mana bu kattalarchi aka. 5 metrlik uy to'sin. Narxi 185 ming so'm. Bu ham xuddi o'shandanmi? Ikkala pachka bir xil. Mana bu 6 metrlik shekillar. 6 metrlik strapil. 6 metrlik strapilar, baquvvat strapilar. Narxi 90 ming. Bir donasi 90 ming so'm. 10 ta 20 taga kelishtirib beriladi, hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi, baquvvat ekan. Bularchi aka 4 metrlik uy to'sin, ha? 150 ming so'm ekan. Aha. Mana bularchi aka. A? 4,5 metrlik uy to'sin. Narxi 120 ming so'm. Aha. Tushunarli. Xo'sh, mana bularchi strapilar, bular 6 metrlik strapilalar. 90 ming. Yondagisi 75 ming. Mana bunisi 90 ming, baquvvatrog'i. Mana busi 6 metrlik, bu ham 75 ming so'm. Buni 75 ming so'm, shuncha ingichkaroq ekan bunga nisbatan, hurmatli obunachilar. Bularchi aka? 5 metrlik. 5 metrlik strapilar. Strapilar. Narxi? 60 ming. 60 ming so'm ekan. 55 ming qolgan. 55 ming sotilishi. 50 ming ham bo'laveradimi 20 ta olganga? Ha, o'sha iloji borchi aka, narxi nima deydi? Sotilish narxini aytavering aka. Bu ham o'shandanmi? Ha, bu ham o'sha 5 metrlik. 5 metrlik. Mana bu orqa tomonda hozirchi, kattaroq ekan. 4,5 metrlik uy to'sin. Narxi? 130 ming so'm ekan. Kami bormi? Bir 10 ta olganga kelishtirib beriladi. Tushunarli. Mana baquvvatlarchi. Bular 5 metr. 5 metrlik uy to'sin. 190 ming. 190 ming so'm. 190 ming so'm. Uy to'sin-a bu aka? Uy to'sin ekan. Ha-ha. Mana bularchi aka? 4 metrlik ayvon to'sin. 4 metrlik ayvon to'sin. Ha-ha. Narxi? 100 ming. 100 ming so'm. 90 dan bo'ladimi 20 ta olaman desa? Bo'ladi, kelishtiriladi. Xudo xohlasa kelishtiriladi, hurmatli obunachilar. Bularchi? 85 ming. 4 metr. 4 metrlik 85 ming so'm. 4 metrlik 85 ming so'm. Ha-ha. Uy to'sinmi endi u? Laga. Ha, lagalikmi? Ayvon to'sin. Ayvon to'sin, lagalik. Ha-ha. Mana bularchi aka. Bular lagalik. Bular lagalik, ha-ha. 65 ming. Bir donasi 65 ming, 4 metrlik. 4 metr. Ha-ha. Mana bu uy to'sin. Uy to'sin. Baquvvat uy to'sin ekan, narxi 170 ming so'm. 170 ming so'm. Bular? Bular 5 metr, paragon. 5 metrlik paragon. Nima endi u paragon?
Şüper bak oturamadı. Strapıyla, strapıyla değil mi? Ha, strapıyla bak oturdu. Merhaba. 80. Burada ona 80 bin sor. Bunu sıçayım. Tur yar. Tur yar metrelik. Üt olsun. Bu 135 bin sor. Bak oturdu. Bak ha ha. Bunusu 5 metrelik. 5 metrelik. Üt olsun. Ha ha. Bu yan. Merhaba. 170. 170 bin sor. Geliştirle. Hürmetli avunaçlar. Bana bir kelteler için. Strapıyla. Strapli 4 metrelik ha? 4 metrelik strapli narxi 35 ming. Bir donasi 35 ming so'm. Bu ham xuddi o'sha pachkadan. Bular ham xuddi o'sha pachkadan. Bunisi baqvatroq ekan. Bu qancha bu? 50 ming. Bir donasi 50 ming. 4 metrelik ha? 4 metrelik. Mana bu kashaklarchi. 12 ming. Bir donasi 12 ming. 3 metrelik. Kashaklar 3 metrelik. 15 ming. Qaysilar? Ha, bu yerda 2 xil bor ekan da, bunisi yuqoroq, bunisi kichinaroq 15 ming so'm baqvatroq. Şunarlı. Mana bu chekkada ochi ekan. 25. Ya o'sha kashak kashakda. 4 metrlik. 25 ming so'm ekan. Ha. Mana bular chi ekan? 90. 6 metrlik to'sin. Narxi 240 ming. 240 ming so'm ekan. Qancha ekanmi? 35 kelishami? 30-35. Shunarlı. Xo'sh, diametrini o'lchagan bo'lsa, shu gidetta 22 ekan mana shunisi. Ha, bu kut tamamı. Ha. Bir qatar ko'rsatib qo'yamiz. Ha. 6 metrlik dedingizmi? 6 metrlik. Bo'ldi, bo'ldi. 6 metrlik, hurmatli tayyor, erchilgan. Ichki-pichi nami bor. Nami bor, aka? Ichkarida olar ham sizlarga qarashlimi? Ha, sheriklardikimi? Tushunarli. Xo'sh, nimalar aytib qo'ying, vassalikni? Xo'sh, mana vassalik, hurmatli obunachilar. Kelmabdi-da. Bu kvadrat qancha aka buni? 12 ming. 1 kvadrat 12 ming. Ya'ni hozir mana shu ko'rinib turgan 4 kvadrat. 12 ming so'm. 10 mingdan 12 minggacha bor. Ha, 10 mingliklari ham bor. Bor. 10 mingliklari ham bor ekan. Masalan, shuni 10 mingdan berasizmi? 10 kvadrat, 120 kvadrat olaman desa? Yaxshi. Ha, bu yaxshi. Hali ingichkaroqlari arzonroq, ha? Ingichkaroqlar o'sha 10 mingda atrofida ekan. Hurmatli obunachilar, mana xo'sh, mana bundaylar ham bor ekan, ya'ni ploramadan chiqqan. Nimaga ishlatiladi bu? 6-11 lagaga. Polga lagaga ishlatiladi. 6-11. Narxi? Narxi 85 ming. 85 ming so'm. Nech metrlik bu? 4 metr. 4 metrlik, hurmatli obunachilar. Ha, buni suchi aka. Bu strapli. 4-11 strapli, 4 metrlik, ha? Narxi qancha? 45 ming. 50 ming, 45 ming. 40 mingdan ham kelishilaveradi. Bir 100 ta olaman desa. 40 mingdan qiyinmi? 45 ming oxirisi. Oxirisi 45 ming so'm ekan. Tushunarli. Mana bularni aytdingmi narxlarini? Yo'q. Bular nechiga necha bu? 7 ga 11. 7 ga 11. Bu nimaga? Lagalimi bu? Lagaga ham, oyvon to'singa ham. Ha, oyvon to'sin ham bo'laveradi, laga ham bo'laveradi. Narxi 120. 120 ming, 4 metrlik. 4 metrlik 120 ming so'm. Ha. Mana bularchi aka. To'sinmi bular? Burus. Ha, bular narxini bilmaysiz. Reykalar narxini bilasiz. Ha, reykalar. Reykalar narxini bilishadi. Hozir reykalar ko'rsatamiz. Mo'lay yetdigan narxlarni. Hammasi 7 ga 11. 7 ga 11. Ha. Mana ular vassalik. Bular qanchadan aka? Yo, bularni ham o'sha o'rtasidan bo'lib qo'yasizlarmi? Xolos. 15 ming kvadrat. 1 kvadrat 15 ming so'm. Zo'ridanmi bu? Yaxshi. 4 metrlik. Ha, xolosa 4 metrlik olib ketaveradi. Ha, 15 ming so'm. Xo'sh, bu yerda shpir reykalar bor ekan. Narxi? 5 ming. 5 ming so'm. Nechiga kami qancha endi kam? 4,5 ming qilib beriladi. 4 ga 4. 4,5 ming so'm mana. Ha, tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. Video syomkamiz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani Katta Qashqar, ha? Qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini Sallohaga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun mana hurmatli obunachilar, teraklar sirop. Bu endi уже boshqa sotuvchi akamiznikini, bular abitga chiqib ketishib qopti. Kelib ko'rib, tanlab olib ketaverasizlar.